O'zbek ikam millatim, salom berish odatim, sizga buyuk hurmatim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz, hurmatli mehmonlarimiz. Ushbu fayzli koshonaga ilk qadamini bismillohdek qadam ranjida qilgan barcha insonlarimizga xush kelibsiz. Yaxshi kunlar, to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, yaxshi insonlarning yaxshi kuniga, yaxshi niyat ila tashrif buyurgan yaxshilar. Assalomu alaykum, bugun qalbida sevgi, muhabbat, hayajon ila mana shu muhtasham koshonani bezab turgan aziz yoshlar, kelin, kuyovlar. Assalomu alaykum, bugun farzand kamolini ko'rishlik ilinjida elga shukrona dasturxonni yozgan qadrli ota-onalar. Bugun 2023 yilning 8 sentyabr sanasida bog'imizning muhtasham to'ro to'yxonasida mana shu muhtasham koshonaning malikasi va shahzodasi bo'lib turgan Shahzodjon va Silolaxonlarning muhabbat shodiyonasi, sevgi tarsanasi, baxt va visol oqshomiga xush kelibsiz azizlar. Bugungi asl ayyomni sultoni hisoblamish Shahzodbek hamdaki malikasi Zilolaxonga qalbimizdagi nimaki yaxshi niyatlari bo'lsa, toza tilaklar bo'lsa, ularning barchasini yoshlarimizni hayot chizgilariga sog'inar ekanmiz. Yoshlarimiz doimo baxtli, taxtli, omadli, saodatli. Donolarimiz aytganidek, o'z-o'zidan ko'payib, qo'shcha qarab yurishsin va eng muhimi bir-birlariga mehrli, muhabbatli bo'lsin. Muhabbat bor hayot go'zaldir. Muhabbat bor inson chiroylidir. Ikki dilkash bir-birini sevsa, yigit quyosh bo'lsin, qiz esa ko'kning oyi. Mayli ularning farzandlari bo'lsin, samodagi yulduzlar kabi. Keling azizlarimiz, yuqorida aytilgan samimiy niyatga qo'shilgan barcha qora ko'zlarimizdan yoshlarimizni ikki dunyo saodati uchun ajoyibgina qarsaklarni chalib davramizni ko'taringki ravishda ochiq diye e'lon qilib qolamiz. Bugun Xudoyberdiyevlar hamda Mardonovlar xonadoni o'zbekimning ming yillik qadriyat va an'analarga tayangan holda Alisher aka farzand arjumandlari Shahzodjon hamda Zilolaxonlarning muhabbatlari qalb rishtalarini bir-biriga bog'lash orqali ming yillik qadriyatlar tamoyili asosida to'ylar muborak bo'lsin qadriyatiga asoslanib bugungi go'zal oqshomni shukrona shodiyonasini tashkil etishgan xonadon sohib va sohibalari Xudoyberdiyevlar xususan Zafar aka va Mavjudaxon opamizga Mardonovlar Isroil aka va Nigoraxon opaga ushbu oqshom farzand kamolini ko'rishlik baxti muborak bo'lsin deymiz. Yoshlarimiz Shahzodjon va Zilolaxonlarga cheksiz baxtlar tilaymiz. Baxtingizga esa ko'zlar tegmasin deymiz. Shunday baxt topkinki kulsin toliying. Faqat o'zingga emas, hammaga yoqsin. Shunday baxt topkinki baxtli insonlar ortingdan hamisha havasla boqsin. Yoshlarimizga bitmas tuganmas baxtlar yor bo'lishini chin ko'ngildan xohlaymiz. To'yimiz davomida sizning aziz insonlarimizni alo kayfiyat yoqimli ishtaha tark etmasin. Bir so'z bilan aytganda azizlarim, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Har bir go'zal koshona unutilmas damlar bilan bezalgan vaqtida dastavval ushbu xonadonni to'ylariga elimiz ardonidagi san'atkorlarimiz, san'at ahllari tashrif buyuradi. Bugungi to'yxona Murodxona va xonamizga xalqimizni yashil ko'llarida ijodda bo'lib, o'zlarining betakror san'atlari bilan elimizni e'tiboriyu e'tirofiga loyiq ko'rilgan Qashqadaryoni eng iste'dodli xonandasi Shahboz Fayz boshchiligidagi san'atkorlarimiz, iste'dodli sozandalarimiz tashrif buyurgan. San'atkordan doimo xizmat bo'lsin, sizning aziz insonlardan esa izzat bo'lsin. Agar qo'llaringiz bo'sh bo'lsa, go'zal dasturxon e'tiboringizni tortmagan bo'lsa, yana bir karra davomiy qilib qarsaklarni chalib xonanda Shahboz Fayzidagi bedamas. Shake it up, hold on to the rhythm, turn it up, turn it up.
ay kırmızı, ah kara kırmızı.